viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari polkovnik Muhiddin Jo'rayev ishtirokida 24 noyabr kuni Farg'ona shahrida ishga marhamat nomi markazida fuqarolar murojaatlarini o'rganish hamda ularga yechim topish maqsadida sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabuldan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarni o'z yechimini topish va prezidentimiz ta'kidlab o'tganlaridek xalqni rozi qilish. Abdullayev kanali biz ko'rganimizni gapiramiz.